Bu hayot shunaqa murakkab hayotki, semiz bo'lish bu ham og'ir, jismoniy sog'lom bo'lish bu ham og'ir. Qaysi og'iri tanlash sizni qaroringiz. Ko'p narsani yeyish, nafs to'xtatolmaslik bu ham og'ir, nafsni to'xtatib nazorat qilish bu ham og'ir. Qaysi og'ir tanlash sizni qaroringiz. 9dan 6gacha xodim bo'lib ishlash bu juda og'ir, lekin tadbirkor bo'lish ham bu ham juda ham og'ir. Qaysi og'iri tanlash sizni qaroringiz. Asabiy yashash, hamma narsani bag'ringizga yaqin olib asabiylashib yashash bu juda og'ir. Lekin asabiylashmasdan yashash bu ham og'ir. Qaysi og'ir tanlash sizni qaroringiz. Shuning uchun bu hayotimiz faqat og'irlardan tashkil topgan. Qaysi og'ir tanlashimiz bizni qarorimiz. O'zi hayotimiz juda yam qisqa. Foydalanib olish kerak, aql bilan yashash kerak, oila bilan maza qilib olish kerak, oilani bag'ringizga bosib maza qilib olish kerak.